Assalomu alaykum barchangizga. Bugun biz seksologiya va psixologiya bo'yicha kelgan savollarga javob beramiz. Jinsiy aloqada orgazm his qila olmaslik psixosomatikaga bog'liqmi? Javob shundan iboratki, ha, albatta. Agar ayol kishi jinsiy aloqadan keyin orgazm his qila olmasa, agar kundan-kunga uni sog'lig'iga va tanasiga buni zarari bo'lishi mumkin. Chunki tana o'zi bildirib qo'yadi. Bu nevroz holatlarini ko'rsatsa bo'ladi. Bosh og'riqlar va tanamizdagi qanaqadir o'sha og'riqlarga olib kelishi mumkin. Shuning uchun ham har doim seksolog, psixologlar ham, seksopatologlar ham orgazmni his qilmasangiz, buni albatta oldini olishni tavsiya qilishadi.